bismillahi rohmanir rohiym bismillahir rohmanir rohiym imom termiziy rahimaullohing sunanlaridan darsimiz davom etyapti bugun oltinchi iyun ikki ming yigirma uchinchi yil o'tgan darsda libos kitobidan oltinchi bobga yetgan ekanmiz babu maja fi lubsil firo firo kiyish haqida firo nima degani bunda ulamolarni har xil tafsiri bor hozir termiziy libos kitobida keltirayotgandan kiyim ma'nosida ekanligi chiqadi fero teridan tikilgan kiyim degani va yana faru deganda o'zi lug'atda asli teri ma'nosi bor Har haligacha arablarda bu narsa ishlatiladi e, tolib ilmlar ko'pchiligi biladi misrda qurbon hayitlaridan keyin jildulil bay farvalil bay deb baqirib yurishadi ya'ni teri sotishga kim bor ter olaman faru deganda shu terini ustidagi ham nazarda tutiladi shu yung sotaydigan bormi olaman deb ko'chada baqirib yuradi aytmoqchimanki haligacha ishlatiladi faru degan lug'at ya'ni jild i farlib deb ishlatib yurishadi ba'zilar buni yovvoyi eshakni ya'ni zibrani terisiga ishlatiladi xosatan deb keltirgan lekin asli umum aynan zibrani ehak emas har qanday hayvonlarni terisiga junlik terisiga faru deb ishlatilaveradi ho'p endi ba'zi ulamolar faruni uni mana hozir hadisda saryoq jubna suzma ya'ni o'shanga o'xshash narsalar asnosida kelganligidan uni hayvonni hayvondan olinadigan sutli mahsulotlardan xuddiki mana suzmaga o'xshagan bir narsa u deb tafsir bergan Tafsir bizge, bu tafsir hozir bizga bu bobimizga kerak emas ibn mojida e, o'shanga o'xshash bobni o'tdik hozir bu yerda termiziy bo'lsa uni teri ma'nosida e, keltiryapti shuning uchun ham kiyimlar liboslar bobida keltiryapti ya'ni hop kimdir aytishi mumkin endi ya'ni nima farqi bor terini ya'ni, yani kiyishlikda nima bir shubha bo'lishi mumkin deganda hozir savolda keladi buni tushunamiz bir ming yetti yuz yigirma oltinchi hadis salmon roziyalloh anhu aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan saryog suzma jubna ya'ni va firo haqida so'raldi so'raldima saryoq samn suzma jubn firo unda ixtilob bo'ldi aytdik terimi yoki shu sutlik mahsulotlardan birimi hozir termizga keltirganda o'sha teri degan ma'noda keltiryapti shu haqida rasulullohdan so'raldi nimasi so'ralyapti bu narsalarni desangiz kofirlardan shu narsalarni olish joizmi deb so'ralgan kofirlardan sariyog'lar olish suzmalar hayvonlarini terilarini olish joizmi deb so'rashgan shunda rasululloh aytganlar halol olloh halol qilgan narsalar kitobida harom ham alloh kitobida harom qilgan narsalar nimadanki sukut qilgan bo'lsa u uni afu etganligidan deganlar shu bobda muhira roziyallohu anhudan ham hadis kelgan bu hadis g'arib hadis deydilar termiziy bu o'sha şey, rasulullohni so'zidan salmonni so'zidan bo'lib kelgan rivoyati sahihroqdeyapti ma'nosi to'g'ri ya'ni bu hadisni boshqa o'rinlarda ham asli bu ma'noga dalolat qiladigan narsalar bor halol olloh halol qilgan narsa harom olloh harom qilgan narsa nimadan sukut qilgan bo'lsa u af etgan degani shundan chiqyaptiki olloh qur'onda kofirlarni ollohdan boshqaga atab so'ygan narsalarinigina harom dedi boshqa narsasini harom demadi to'g'rimi ana shuning uchun suzmasini hukmi nima qaymog'ini hukmi nima sariyog'ini hukmi nima terisini hukmi nima deb so'ralmaydi af etgan sukut qilgan narsalardan shundan chiqyaptiki kofirlar so'ygan hayvonlarni terilari ular oshlab chiqargandan keyin halol masalan hozir teri kurtkalar kiyamiz kosha kurtkalar deyiladi oyoq kiyimlarimiz ham teri bo'ladi ko'pincha o'shalarni musulmonlar chiqarmaydi ko'pini kofirlar chiqaradi agar o'sha cho'chqaniki bo'lmasa unda katta chunki najosat bor cho'chqada boshqa hayvonlar molniki qo'yniki bo'lsa garchi o'sha mol qo'ylarni kofirlar so'ygan bo'lsada terisini ishilgan bo'lsada zarari yo'q chunki teri oshlash bilan toza bo'ladi uni kim so'yganligidan qat'iy nazar chunki biz uni yemaymiz baribir terini shunaqa narsalarga ishlatamiz shunga o'xshash saryog' pishloq sir mana hozirgi kunda bular hammasi sutdan olinadi hech bir go'shtdan bir narsadan olinmaydi bular ham shuning uchun olloh sukut qilganmi ya'ni harom demaganmi asl halolligida qoladi endi bu yerda bir narsa bor o'tgan bolarda o'tdik uni o'sha kofirlar ko'pincha idish tavoqlarida cho'chqa pishiradigan aroq ichadigan bo'lib tanilmagan bo'lishi kerak aks holda unda aytdikki rasululloh yuvmasdan ishlatmanglar unaqangi kofirlar idish tavoqlarini deganlar asli ishlatmanglar ishlatsanglar ham yuvib deganlar shuning uchun ichib chekish harom harish bilan tanilingan kofirlardan bo'lsa unaqa narsalar olinmaydi hattoki yog'i ham chunki aytdik o'sha kosasida piyolasida aroq ichadi va cho'chqa go'shti yeydi toza quruq yuvmaydi keyin narsalarni solib sizga sotadi najosat bo'lib qoladi yani ammo teri bo'lsa ish keng terida chunki aytdik u oshlash bilan toza bo'ladi uni yemaymiz baribir shunchaki narsalarga ishlatiladi yettinchi bob

hozirgi zamonda har xil ximikat yo'llari chiqib ketgan muhimi terini bunday qaraganda teri holatidan chiqaribyuoradi bir selfandek qilib qo'yadi ana shuni oshlash deyiladi ya'ni o'sha bilan teri toza bo'lib ketadi hatto o'lgan hayvonni terisi bo'lsa ham ana hadisda hozir tush keladi bir ming yetti yuz yigirma yettinchi hadis ibn abbos roziyalh anhudan bir qo'y o'lib qolgan ekan shunda rasululloh salllohu alayhi vasallam o'sha qoyni egasiga aytganlar egalariga uni terisini sug'ursanglar bo'lmasmidi so'ngra uni oshlasanglar undan foydalansanglar degan ekanlar mana bu ochiq dalil o'lib yotgan hayvonni ham hatto terisini shilibolib oshlab foydalanish joizligiga shu bobda salamati muhabbaq maymuna osha roziyallohu anhua hadis kelgan ambos hadislari hasan sahih hadis va bir qancha yu'lardan dabbos nabiy sollohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan bui mamun onamizdan deb ham rivoyat qilingan ekan savdo onamizdan deb ham rivoyat qilingan ekan terimiz aytadi amal aksa ak shunday suyon suyan sariyuborak shofiy ahmad ishohlar shunday degan ya'ni terisini o'lgan hayvon bo'lsa ham oshlash bilan toza bo'ladi endi ba'zilar uni faqat quruq narsalarga ishlatish kerak ho'l narsalarga ishlatmaslik kerak chunki ichidan najas chiqib keladi unda uni deydi lekin hozir hadisda mutlaq aytilganidan bunaqa qilib ajratishga ham hojat yo'qligi chiqadi uni foydasi qachon ko'rinadi biz buni joiz deyayotganimiz foydasi masalan oyoq tagiga bosaydigan bir narsa qilib qo'ydik oyoqlarimizni yuvib bosamiz o'sha terini yoki oyoq kiyimlarimizni kiyamiz mana u terlaydi oyoqlarimiz yoki koja kurtkalar kiyamiz yomg'irlarda qolib ketamiz suv bo'lib oqadi ichiga o'shanaqa paytda agar buni hech narsa qilmaydi desak bo'ladi agar yo'q faqat o'sha quruq o'rinlarga ishlatish joiz uni namlanadigan o'rinlarda nojoiz bo'ladi desak bunda katta xaraj bo'lib ketadi ana yani shu kosha kurtkangiz bilan yomg'irda e, uh, qolib kelsangiz keyin najas bo'lgan bo'lasiz oyog'ingiz terlasa oyog'ingiz najas bo'lgan bo'lib qoladi chunki u aytdik koshalarni ko'plari musulmonlar so'ygan teridan deb bo'lmaydi kofirlar so'ygani u o'laksa bilan bir xil bo'ladi ko'p xaraj bo'lib ketadi bu narsada qiyinchilik ya'ni shuning uchun aytyapmiz joiz terlaganda ham hatto suv bo'lganda ham hech najas bo'lib qolmaydi bir ming yetti yuz yigirma sakkizinchi hadis b abbos roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar qandayki teri oshlansa baiq u toza bo'libdi kim so'ygan u terini qanaqa hayvonni terisi u u ajratilmayapti termiz aytadi amal aksar ada shunday o'lik hayvonlar terisida ham aytishganki oshlansa toza bo'ladi yana termiz aytganlar shofiy aytgan ekanlar qaysiki o'lik hayvonni terisi oshlansa u toza bo'ladi bu deb buni ma'nosini sharhlagan ekanlarda va bundan faqat et bilan to'ng'iz mustasno degan ekanlar ya'ni u toza bo'lmaydi degan o'ta qattiq najosat bo'ladi deganda it bilan to'ng'izni terisi oshlagan bilan ham toza bo'lmaydi va ba'zi ahli aoblardan boshqalardan ham yitqichlarni hammasini terisini karif sanagan ekanlar agarshu oshlansa ham an hadisdagi gaplar bo'lsa qaysi teri bo'lsa ham oshlansa toza bo'ladi deyaptiku u go'shtni yeyiladigan hayvonlar terisi deyishgan ekan abdulloh muborak ahmad ishoqlar ham shunday degan ekan shuning uchun unaqangi yitqichlarni terilarida oshlangan bo'lsada kiyishda işte, unda namoz o'qishda qattiq qaytarishgan ekan endi buni nim ko'rinadi masalan ba'zilar yo'lbars terisidan timsoqni terisidan bir narsalar qilib yotadiku yitqichlarni ya'ni o'shanaqa paytda bu namoz o'qib bo'lmaydigan bo'lib qoladida bu ulamolarni fikri bo'yicha ohi ibrohim rohiy aytgan ekanki rasulullohni o'sha hadisdagi qaysiki teri ochlansa toza bo'libdi deganlarning ma'nosi o'sha go'shtni yeyiladiganlarni terisi deyapti nadr ibn shumayl degan hadisni rivoyat qilganlardan biri roiy u kishi ham shunday deb de tafsir qilgan ekan chunki o'sha ibn shumayl aytgan ekanlarki ihob deganda o'zi hadisda ihob deb keldida o'sha teri go'shtni yeyiladiganlarning terisi nazarda tutiladi degan ekan shuning uchun ixtilofdan chiqish uchun ehtiyoti to'ng'iz et va go'shti yeyiladigan yirtqichlarni terisidan umuman foydalanmang ishlangan oshqori berilgan bo'lsa ham oshlangan bo'lsa ham bo'lmasa ham undan qat'iy nazar go'shtni yeydigan hayvonlarniki bo'lsa unda ish king dedik mana mol qo'ylar ya'ni oshlangandan keyin u qanaqa so'yilgan o'lib qolgan bo'lganmi farqi yo'q hammasi joiz bir ming yetti yuz yigirma to'qqizinchi hadis abdulloh ukaym roziyallohu anhu aytadilar bizga rasululloh sollallohu alayhi vasallamning maktublari keldi unda aytilingan ekan alla tantafiu minal maytati bi ihabin o'limtikdan terisi bilan ham payi bilan ham foydalanmanglar ushbu hadis hasan hadis deydi amal lekin aksar aamda bunday emas deyapti termiziy chunki yuqoridagi hadisga teskari bo'lib qoldida endi bu, de bu. foydalanma terisidan ham deyaptiku undan sahih hadislarda esa foydalanaveringlar deb keldi o'lim tegdi terisidan faqat pay kiymadi to'g'rimi yoz to'xtanamiz lekin teridan foydalanaveringlar deyildi temiz aytayaptiki shuning uchun amal lekin aksar aar bu hadisga emas bu hadis abduukaymdan rivoyat qilingan u kishi aytgan bizga a maktublari keldi degan vafotlaridan ikki oy avval keldi demak go'yoki oxirlarida umrlarini rasululloh qaytarayotganday bo'lyaptilar keyin termizda aytadilarki men ahmadi hasandan aytayotganligini eshitdim ahmad hambal mana shu mazhabni tutgan ekan chunki o'sha şey, rasulullohni vafotlaridan ikki oy oldin degan gap uchun o'tgan ruxsatlarni bekor qilgan bu demoqchidek bo'lyaptilar imom ahmad aytar ekanlarki imom ahmad nabiy sallallohu alayhi vasallamdan ishlarinig oxirgisi mana shu bo'lgan der ekan so'ngra lekin imom ahmad o'zlari ham mana shu hadisni tarqilgan ekan ya'ni avval shu mazhab tutdi qaytariqdi o'lim tegdi terisidan oshlansa ham foydalanib bo'lmaydigan gapni mazhab tutdida keyin o'sha mana shu hozir oxirgi o'qigan hadisimizna o'zlari ham tashlab yuon ekanlar nimaga chunki uning isnodida roviylar iztirob qilgan ya'ni har xil ishkallar bor ba'zilar uni abdulloh ukayimdan deb rivoyat qilsa uni bir shayxlaridan juhaynadagi qabilalardagi bir shayxlaridan deb rivoyat qilgan u shayxlar kimligi noma'lum ya'ni xullas noma'lum shaxslar bor deb keyin bu hadis tashlab yuborib yana eski mazhablarga qaytgan ekanlar mana shuni aytamizku haq bitta narsaga botilga yopishib turib olish degani emas haq dalil qayer tomonda o'shaga qarab burilaverish degani avval bir narsani ha deyaptilar imo joiz deyapti keyin bitta hadis kelib qolgandan keyin nojoiz deyapti keyin u hadis nosahirligini bilgandan keyin yana no joiz deyapti avvalgi mazhabiga qaytib hozir endi odamlar bunaqa qilsangiz tutturg'ing bormi deydi sizga qarab tuturuq dalilga ergashish bilan bo'ladi ha kimdir aytsaki a unda hamma dalilni o'rganib oldi keyin gapir desa uni banda zoti qilolmaydi agar buni shart qo'ysak hamma dalilni o'rganib oldi keyin gapir hech kim gapirmasligi kerak chunki hamma dalilni kim biladi hech kim bilmaydi dalillar inson yashagan sari ilmi oshib borib borib keyin yetib kelaveradi insonga hamma narsani bilib olishni imkoni yo'q xullas nima bo'ldi endi yechim termiz aytgandek bu mana shu hozir o'qigan oxirgi hadisimiz abuuka hadisiga amal qilinmaydi ya'ni teridan foydalanma o'lim terisidan degan narsaga ammo paydan paydan nima uchun foydalangan desa uni ba'zan arqon yasashgan paydan ba'zan uni boshqa narsalarga masalan payni boshqa narsalarga ishlatishgan hozirgi zamonda masalan paydan saqichlar shunga o'xshagan narsalar olsa bo'ladi iati deydiku ya'ni muhimi payda qaytariq keldida lekin ijozat kelmadi terida ijozat keldi shuning uchun terida ijozat beriladi ammo pay haqiqatdan qaytarilganligicha qoladi undan foydalanilmaydi mushaklar deganda pay deganli chandir charmlar bo'ladiku u harom o'lgan hayvonda najas hukmda bo'ladi chunki unda jon bor go'shtdek narsada qon chiqarilib halollab so'yilmagan bo'lsa haromligicha qoladi sakkizinchi bob karohiyati izorni sudrab yurish karohiyati haqida ya'ni izor deganda maqsad asli izor kindikdan pastga kiyiladigan kiyim hozirgi zamondagidek shim qilib kiyadimi ishton qilib kiyadimi uzun ko'ylak qilib kiyadimi farqi yo'q har qanday shu pastga kiyiladigan kiyim sudrab yurish qaytarilgan bir ming yetti yuz o'tizinchi hadis abdulloh umar roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdila olloh qiyomat kunida kiyimini manmansirab sudrab yurgan kishiga nazar solmaydi nazar solmaydi qaramaydi shu bobda huzifa abu said abu said abu xuriyra samro abu abu zar oisha va hubay ibn mug'affillardan hadis kelgan umar hadislar esa hasan sahih hadis alloh qiyomatda nazar solmaydi degani bu qattiq gunohkor odamlarga aytiladi qaramaydi yani, ham unga g'azab qilganligidan alomatda bu kimga shunday qaramaydi ekan qiyomatda kıyam, kiyimini dunyoda kibr bilan sudrab yurganlarga endi muammo nimada men kibr bilan sudr deydiganlarda bunga yechim buni o'zi avvalambor ja so'zlari bilan jamlab aytganda aytadilarki agar manmansirab sudrab yurgan bo'lsa bu kabira unda shubha yo'q hech kim ixtilof qilmagan qanday bo'ladi ammani silab sudrab yurish deganda qadimda de qirollar shunaqa yurganku yetti metr kiyimini sudrab orqasidan ikkita bolacha ko'tarib yurgan yoki kelinlarda ham mana shunaqa narsani ko'rasiz fatasini uzun qilib olib orqasidan ikkita bolachani ko'tarib yuradi bu manbanlik ben haqiqiy riyo ya'ni allohunga nazar solmaydi kimdir aytishi mumkin nima ish qildiki bu odam bu darajada unga olloh nazar solmaydi chunki bu tog'utlarni shiori qadimdagi qorun firavnlar ana shunga o'xshagan zolimlar bu ishlarni qilgan o'shalarni ishini qilishni olloh yomon ko'radi ammo bir odam manmansiragandan emas shunchaki sudrab yuribdi kiyimini uzun qilib beparvolikdan ya'ni masalan hozir ko'pincha bir odam uzun shim oladi ishton oladi qirqtirishga erinib parvo qilmay keyin sudrab yuraveradi uni ana bu odam makruh ish qilayotgan bo'ladi ataylab uzun ko'ylak uzun shim olgani yo'q bu E, beparvolikdan shunaqa qilib yuribdi sudralib ko'pincha arablarda shunaqa qilib yuradi qarasangiz bu makruh bo'ladi deyilgan yani. ammo bir odam kelib rasululloh abu bakrga aytganlarku e ki, sen kibrdan qilmaysan deganlar shuning uchun men ham kibrdan qilmayapman deb ataydan kiyimini sudrab yursa bu odamga aytiladiki rasululloh abu bakrga aytganlar e sen unday qilmaysan deb sizga kim aytdi sen unday qilmaysan deb birinchidan ikkinchidan avbakr roziyallohu anhu sudrab yurmaganlar ozg'inliklaridan bellaridan tushib ketavergan ixtiyorsiz sudralib qolavergan ya'ni bu ataydan qilingan narsa emas uchinchidan siz kibrdan qilmayotgan bo'lsangiz nimadan qilyapsiz boshqa nima kerak sizga uni sudrab yurish nima foyda bor ya'ni ho'p endi sudrab yurish degani nima degani o'zi tubug'dan pastga tushirib tovonga tushirib yurish degani undan ham pastga okay. yoki musulmon erkakka kiyimi aslida rasululloh belgilab berganlar tizzadan bir qarih turishligi pastda shorti kiyishda işte, hozirgi zamonda aytgan uzun shorti yani ho'p juda uzun qilgisi kelsa yana bir qarich pastga deyilgan to'piqqacha yani endi yani. buni soni o'sha so, oyoq suyagi uzunroq bo'lgan odamlarga aytyapmizda oyoq bir qarich odamlar bo'lsa bir qarich bilan topiqga tushib qoladi ular oyog'i yani, uzunroq bo'lgan odamlarga aytyapmiz yani. muhimi yarimigacha tushishi tizzadan pastda sunnat shu ijozat bo'lsa undan ham pastroqqa tushishi ijozat to'piqqacha to'piqni usti eng oxiri undan pastiga tushishligi esa u yuqorida aytilgan ikki holatni birga tushadi yo makruh bo'ladi beparvolikdan qilib yurgan bo'lsangiz yoki katta kabira gunoh bo'ladi kibrdan qilib yurgan bo'lsangiz endi kimlardir mana aytsaki bunday oyog'ini ochilib turgani endi xunukda shuning uchun men uzun qilib yuraman desa bunga ham hadis kelgan toboroniy rivoyat qilgan abu umama aytadilar biz rasululloh alayhi vasallam bilan bir jangda bir joyda yurgandik shunda amr ibn zurora al ansoriy kelib qoldilar izorda ridoda izorini sudrab olganeyi rasululloh sollallohu alayhi vasallam uni kiyimini bir chetidan ushladilar allohga tavozu qilib aytdilar abduk va abn abdiku amatik ey allohim bu seni bandang bandangni bolasi cho'ringni bolasi dedilar buni amir eshitib qoldi keyin aytdilarki ya rasululloh meni oyoqlarim ingichkada deganlar rasululloh aytganlarki ya amir olloh yaratgan barcha narsalarni go'zal qilgan ey amir olloh sudrab yurishni yoqtirmaydi sudrab yuruvchini yoqtirmaydi deganlar imom ahmaddan rivoyat qilgan bu hadisni ya'ni rasululloh ha bu bandangda bandangni bolasida sho'ringni bolasida deganda go'yoki ollohni g'azabini tushirayotgandek qilyaptilar endi bandangda endi bir qiptida deb al kechiri unadiganday qilyaptilarda kibrdan qilmayapti bu deb ha u kishi ham haqiqatdan kibrdan qilmayotgan bo'lgan shuning uchun aytyapti meni oyog'im ingichka degan uyalaman deganda yana haligi erkak kishiga endi oyog'i qizlarnikidek bo'lib turishligi uyatlik narsada ana shuning uchun o'sha oyog'imni uyatini yopish uchun uzun qilib yuraman degan ammo rasululloh sallyhu vallam aytganlarki uyalma olloh yaratgan hamma narsa go'zal degan u yopaman deb uyalaman deb gunohkor bo'lma deganlarda de. olloh muzbilni yoqtirmaydi a'ni mana shu hadis ochiq dalil yo'q men kibrdan qilganim yo'q deydiganlarga mana bu shi ham kibrdan qilmagan lekin rasululloh umuman aytayapti olloh yoqtirmaydi shu isi tamoma keyin boshqa bir rivoyatda keladi toboran rivoyatda rasululloh to'rt barmoq belgilab berganlar mana shu izorni o'rni deganlar ya'ni tizzadan pastga to'rt barmoq tushirib yurib miqdorda ana shu shu yerda eng uzoq' eng yaxshisi shu yerda turish deganlar va agar yana istamasang yana pastga to'rt barmoq tushirganlar u o'sha to'piqqacha bo'ladida endi qo'yib ko'ring oyog'ingiz o'rtacha bo'lsa to'rt barmoq yarmigachaya to'rt barmoq yana yarmigacha keladi yani shu to'piqdi yuqorisigacha to'qqizinchi bob babu majaa fi jarri nisa ayollar etagini sudrab yurishi yuqoridagi gaplar erkaklar haqi deydi ammo ayollar unaqa qilib tizzasini yarmigacha ochib yurmaydiku to'piq'idan tepaga qilib shuning uchun ayollarga boshqa hukm bir ming yetti yuz o'ttiz birinchi hadis umar roziyalohu anhuan rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayt kim manmansiragandan kiyimini sudrab yursa olloh unga qiyomat kunida nazar solmaydi dedilar shunda birdan umusalama roziyallohu anhu aytganlar ayollar qanday qiladi etaklariga rasululloh aytdilarki bir qarich osiltirib yurishadi degana aytganlarki unda oyoqlari ochilib qoladiku rasululloh aytganlarki bir ziro osiltiradi undan oshirmaydi shu hadis hasan sahih hadis mana bunda ayollarga kiyimini sudrab yurishga ruxsat berilyapti chunki bu ularga satrliroq bo'ladi deyapti ya'ni yopiqroq turadi endi bir qarich sudrab yuradi deb birinchi aytilinganda bu o'sha to'piqdan pastga bir qarich osiltirish joizligiga izoz berldi ayollarga keyin musaam onamiz aytyaptilarki anunda oyoq ochilib qoladiku kimdaysh mumkin qanday bir qarich osiltirganda ham oyoq ochilib qoladi desa avvalgi zamonda hozirgidek paypoq kiyish ayollar ichidan narsa kiyish uncha muncha ayolga topilavermagan bitta ko'ylakni ustidan tashlab yuraverishgan yurganda yurganda u yoq bu yoqqa ko'tarilganda ochilib qolgan haqiqatdanunday oyoqlari uzun kiymasa agar ana shuning uchun o'sha bir qarch to'piqdan osilganiga ham qo'shimcha so'rayaptilar masalan rasululloh aytyaptilar bir ziro bir ziro bu ikki qarich bo'ladi endi o'rtacha qarichlardan demak o'sha bir qarichga yana qo'shdilar bir qarich undan oshirmaydi dedilar mana shu dalil yuqorida aytgan narsamiz kelinlar ham hatto orqasidan fatasini to'rt metr qilib sudratib ikkita bolachaga ko'tartirib yurishi bu kofirlardan kirib kelgan taqlid birinchidan ikkinchidan mana shariat bunda shariatda bu qattiq qaytarilgan ayollarga ham satr uchun ruxsat berildi bular satr uchun ham qilmaydi o'sha sudrab yurishni tepasi yalang'och pasini ikki metr qilib sudrab yuradi shuning uchun qarash kerak to'y qilayotganda ota onalar kuyov musulmon bo'lsa ana xotinniku mayli aqli ishlamas bu narsalarga tushunmas ammo vahlilar erlar qarash biru. kerak sudrab yurish joiz emas shu kelin ko'ylakni ham bir ming yetti yuz o'ttiz ikkinchi hadis umul hasan aytadilar um salam onamiz aytganlar nabiy sollallohu alayhi vasallam fotimaga bir qarich uni e, nitoqidan kiyimidan o'lchab bergan ekanlar ya'ni bir qarich osiltirib yursang mayli deb kiyimidan pastiga o'lchab berganlar nitoq degani aslida ayollar beliga bog'laydigan belbog'i degani keyin buni o'sha izor ma'nosiga ham ishlatilngan maqsad har qanday beldan pastga kiyiladigan kiyimni yubka deydimi endi de hozirgi zamonda masalan izor deysizmi ayolga shu fotimaga bir qarich o'lchatib beryaptilar bir qarich osiltirsak endi shu ikki qarich demaganlari fotimaga ham xuddi erkaklarda sunnat va ruxsat joyi bor dedikku tizzadan bir qarich pastgacha bo'lishi sunnat yana bir qarich to'rtta barmoq pastgacha bo'lishi ruxsat dedik erkaklarda ayollarda ham xuddi shunday ikkita hukm bor ekanda to'pig'idan bir qarich past bo'lishi sunnat u yana bir qarich past bo'lishligi ruxsat hozir rasululloh fotima onamizga sunnatni ko'rsatib berganlar ruxsat emas ya'ni uki bir qarichgina osilib yurishi demak satr deb ham hatto sudrab yurish kerak emas mana shu bir qarichga kifoyalangan afzal undan ko'ra ichidan boshqa narsa kiyish kerak o'shanda ochilib qolmaydi yani keyin bu bir najosat pajosatlar ilashishligi boshqa narsalarga ham oldini oladida imkon qadar sudramay yursa temiz aytadi umusalom onamizdan ham ya'ni boshqa rivoyatlardan ham kelgan yani bu hadis deyaptilar o'ninchi bob babu fi lubsi suf jun kiyish haqida ya'ni qalmda zohidlar ko'pincha junli kiyimlar kiyganku shuni hukmi nima aslida jundan to'qilgan kiyimlar bir ming yetti yuz o'ttiz uchinchi hadis abu burda aytadilar bizga oysha roziyallohu anhu bir kiso ya'ni kiyim chiqardilar material hozirgi zamon tilida aytganda u mulabbat edi mulabbat degani yamoq yamoq eski shunaqa kiyim ya'ni uni yonida kean bir izor chiqardilar qalin izor ekan aytdilarki rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ruhlari mana shu ikki narsada qabs qilingan ya'ni rasululloh bo'lmasam qarang umrlarini oxirlarida qancha fathlar bo'lgan musulmonlar ancha muncha oyoqqa turib qolgan ana shunga qaramay shunday zohid yashagan ekanlarki mulabbat kiyim ana shu jun kiyim degani jun kiyimda va qalin jun izorda vafot etganlar ya'ni arab diyorlarida bunaqa kiyimni kiyishni tasavvur qiling hozir eng sifatli paxta yupqa kiyimlarni kiyib ham odam isib ketadi u zamonlarda yana hozirgidek soy salqin joylar konditsionerlar ventilyatorlar bo'lmagan oshanday sharoitda ham rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shunday kamtarona kiyinib yurganlar shunaqa ko'rinishda vafot etganlar mana bunda rasulullohni haligi duolarini tasdig'i ko'ringan ollohimi ahiyni miskin ollohim meni miskin holda yashatgin miskin holda o'ldirgin deb duo qilganlar rasululloh mana miskin bo'lib yashab miskin bo'lib vafot etyaptilar endi hamma jun kiyim kiysin yoki shunaqa qalin kiyim kiyib yursin hozir deyilmaydi albatta chunki kiyim kechak ko'payib ketdi hozir hatto ko'chadagi tilamchilar ham kiymaydi junni endi yani sovuq o'lkalarda kiyadi umuman olganda boshqa joylarda ehtiyojsiz demoqchimanda hozir maqsad oddiy yashash kerak o'zimizni zamonamizdagi urfdagi oddiy kiyimlarni kiyish kerak ba'zi odamlar bor musulmon erkaklarni ichida ham ayollarni ichida ham musulmon ko'pincha yoshlarida shunaqa narsa ko'rinadi haligi brend deydimi nima o'shanaqa narsalarni kiyishga qiziqishadi maxsus bir kompaniyalarni kiyimlari nima farqi bor kiyim bilan kiyimni riodan boshqa narsa emas bu kibr bu ana yani shunaqa narsalarni yig'ishtirish kerak oddiy kiyining nima farqi bor xitoyni kiyimi bilan masalan o'sha brend kiyimlarni farqi bor endi kiyib ko'rganlar bilar balkim e lekin masalan bilishimcha farqi yo'q narsalarni mumi avratni yopib turish kerak kiyim keyin shuni biling kiyim sizga xizmat qilish uchun yaratilgan siz kiyimga xizmat qilish uchun emas buni ma'nosi ba'zi odamlar <laughs> umr bo'yi kiyimiga xizmat qilib o'tadi yuvadi yoqasi sinib qolmasin dazmolla dazmollaganda to'rt qavat qilib dazmolla besh qavat qilibsan unday qilib bunday qil atir sep ana shunaqa qilib yashab o'tadi kiyimiga xizmat qiladi deyiladi bu odam kiyim sizga xizmat qilishi kerak keyingi hadis bir ming yetti yuz o'ttiz to'rtichi hadis ibn masud roziyalohu anhudan nabiy sallallohu alayhi vsalam ayti

va oyoq kiyimlari ikkalasi o'lgan eshakni terisidan bo'lgan ekan termiz aytdilar bu hadis g'arib hadis humayul aroj degan kishining yo'lidan kelgan men muhammaddan ya'ni buxoriydan aytotganligini eshitdim ibn ali aroj bu odamning hadisi inkor qilingan hadis dedi va humayd ibn qo degani bor makki u ishonchli kishi dedi va hadisda kelgan kumma kichkina do'ppi deb tafsir qilyaptilar ya'ni xullas hadis zaif mana shu hummayd b ali aroj degan odam sababdan buxoriy u zaif degan lekin ma'nosi muso alayhissalomni hayotlariga qarasak to'g'ri ana shuning uchun imom termizga qarang o'zi munkar deb tursa ham buxoriydan eshitgan bu hadisni lekin keltiryapti ma'nosi to'g'ri chunki nima degani muso alayhissalom hayotiga to'g'ri keladi degani bilamizki muso alayhissalom olloh qachon gapirdi birinchi marta u kishiga misrda o'n yil qo'y eh, madyanda madyanda o'n yil qo'y boqib keyin misrga qaytib kelayotgan paytlari to'rsino vodiysida tog'da gapirgan muso alayhissalom hech vahosiz bo'lib borganlar madiyan tarafga va keyin o'sha qaynotalari uy berdi ish berdi xotin berdi tabiiy hayotlarida bunday kamtar bo'lib yashagan bo'lishlari jun ko'ylak kiyib jun yaktak kiyib jun ishton kiyib jun do'ppi kiyib cho'ponlar o'zi shunaqa bo'ladi muso alayhissallom cho'pon bo'lganlar oyoq kiyimlarini ham aytilyapti o'lgan eshak terisidan deyapti birinchidan o'lgan qarang ikkinchidan eshak ajib maqsad payg'ambarlar ana shunday kamtar yashagan endi kimdir kelib buni ha o'lgan eshak halolmi terisi desa terini aytdik oshlanganda halol bo'ladi yuqorida o'tdik uni faqat ixtilof go'shti yeyilish yemasligida şey, bo'ldi hayvonlarni ba'zilar uniki ham joiz dedi go'sht yeyilmasa ham ya'ni o'sha mazhabga ko'ra keyin o'tgan ummatlardagi shariat bu bizni ummatimizdagi emas muhimi agar insonni qadri ustidagi ana shu kiyimlari bilan bo'lganda olloh payg'ambarlarni bunaqa qilib kiyintirib qo'ymasdi insonni qadri qalbi bilan ustidagi kiyim bosh bilan emas qancha ana shunday million millionlik kiyimlarni kiyib olgan soatlarni taqib olgan oyoq kiyimlarni kiyib olgan odamlar bor bir tiyinga qimmat odam ko'rinishda mana shu juldurvoqi bo'lib yurganlar bor rasululloh hadisda aytganlariek eshingni taqillatib kelsa bir mo'ltoni keldi deb o'ylaysan haydab yuborasan qayerdan keldi bu alvasti deb lekin ollohga shunday yaqinki allohga qasam desa allohni qasamini oqlab beradi deganlar endi mayli yana aytyapmiz hozir shunaqa qilib jun kiyib yuring ko'chalarda demayapmiz biz shuhrat libosi ba'zan qimmat kiyinish bilan bo'lgandek ba'zan o'ta past kiyinish bilan ham bo'ladi muhimi odamlarni o'ziga qaratmang o'ta past kiyinib ham o'ta qimmat kiyinib ham xotir kitobida talbis iblisda o'zini ana shunday zohid qilib ko'rsatib junni kiyib olib keyin boshqa hamma harom xarishni qilib odamlardan pullarni olib yeb yurgan ko'p odamlarni yomonlab gapirganlar shuning uchun aytyapmiz o'ta past kiyinmang o'ta qimmat ham kiyinmang oddiy il qatori kiyining ko'rgan odam sizga kiyimingizga qaramasin shunday kiyiningki kiyimizga odamlar qaramasin qimmat deb ham past deb ham ana yani shu haqiqiy kiyinish ki bo'ladi o'n birinchi bob babu majafl qora salla haqida mana yani bu ham juda kerak hozirgi zamonda ba'zilar a qora sallalilar keladi hozir yerdan deydi kimlarni nazarda tutyapsan qora sallalilar deb qora salla musulmonlarni kiyimi uni ba'zi odamlar kiyib noto'g'ri ishlar qilgan bo'lsa bu bilan u kiyim yomon bo'lib qolmaydi senga bir misol hozir bir odam galstuk taqsa kostyum shim kiysa keyin qo'liga qirol olib hamma meni kofirsan deb otsa endi shundan keyin ana kostyum shimliklar galstukliklar kelyapti deysanmi aytasanki bu kostyum shim kiygani galstuk taqqani bilan bizdan emas deysan to'g'rimi mana shunga o'xshab bir odam qora salla kiyib keyin islomga zid ishlarni qilsa bu bilan qora salla o'zi yomon narsaga aylanib qolmaydi bu bir ikkinchidan o'zi islomga zid narsani qilmayotgan bo'lsa xususan jihod qilish islomga zid narsa emas unda sen ikki karra shariatni yomon ko'rayotgan bo'lasan birinchi qora sallasini ikkinchidan qora salla kiyib qilayotgan shariatga muvofiq ishini ustiga ustda gunohkor bo'lasan shuni bilginki qora salla, i̇şte salla asli sunnatm bir ming yeti yuz o'ttiz olti o'ttiz beshinchi hdis jobir roziyallohu anhu aytadilar nabiy sallallohu alayhi vasallam makkaga fath kunda kirganlarida boshlarida qora salla bor edi ochiq hiq shu bobda ali umar ibn xurays ibn abbos ruknalardan hadis kelgan jobur hadislari hasan sahih hadis o'n ikkinchi bob katifayn sallani ikki yelkani orasiga osiltirish sallani osiltirish deganda de, sallani ipini osiltirish halii bir uchini ikki yelkani orasiga o'zimizda ham shunaqa qilib qo'yadiku imomlar ikkita yelkasini orasida bir uchi osilib turadi ya'ni bor haqiqatdan sunnatda mana hozir hadisda keladi bir ming yetti yuz o'ttiz oltinchi hadis ibn umar aytadilar nabiy sollallohu alayhi vasallam salla o'rasalar sallalarini ikki yelkasi orasiga osiltirardilar ya'ni o'sha bir uchini degani nofiy aytadi ibn umar ham shunday sallasini ikki yelkasi orasiga osiltirardi ubaydulloh aytadi men qosim solimlarni ham xuddi shunday qilayotganini ko'rdim ya'ni roviylardan shajara bo'lib kelyaptida bu sunnat teiz bu hadis hasan g'arib hadis shu bobda ali roziyallohudan h hadis kelgan ali hadislari lekin isnodi jihatdan sahih emas ma'nosi to'g'ri faqat isnoi jihatdan sahih emas deyapti endi yana bir rivoyatda kelgan toboroniyda jabroil alayhissalom hattoki ana yani shu qora sallada tushganlar osiltirib u bir uchini orqalariga yelkalariga inson suratiga kirganlarida shunaqa qora salla kiyib bir uchini yelkalari orasidan osiltirib kiyib tushganlar deyilgan yani. endi yana bir rivoyat bor o'ng yelkani ustiga osiltirib olish bunday qilib xuddi ayollar sochini yelkasidan o'tkazib oldiga osiltirib oladiku ana shunga o'xshatib sallani ham orqadan yelkani orasidan olib yelkani ustidan o'tkazib o'ng yelkaga osiltirib yuborish u ham kelgan abu u hadisida rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir joyga bir voliy qo'ysalar hokim ya'ni unga salla urarekanlarda uni o'ng tomoniga osiltirib qo'yar ekanlar shunda qadimda man amirlar shunaqa kiyishi urf bo'lib qolgan o'ng yelkasiga osiltirib keyish sallani bu toboroniyda kelgan lekin zaif hadis zaif ya'ni nima bo'lganda ham joiz inkor <laughs> qilinmaydi kim shunaqa qilsa amirlar <laughs> sultonlarda bu narsa endi orqaga <laughs> osiltirish deyildiku yelkani orasiga qancha osiltiriladi u yuqorida izorda sidrash qaytarilganligida mana shu sallani sudrash ham shunga kiradi osiltirib uni dumbidan ham pastga tushirib oyog'ini uchiga tushadigan qilinmaydi bir qarich osiltirish aytilgan ikki yelkani orasiga ya'ni undan uzun qilib pastga olib tushilmaydi uni imom navoiy aytganlar uni kiyimni qanday sudrash qaytarilgan bo'lsa sallani ham uzun qilib ma yelkani orasidan pastga tushirib sudrash ham xuddi shunday qaytariladi degan ba'zan harom ba'zan makruh bo'ladi ya'ni endi yani. sallani miqdori qancha o'zi bu haqida ham suyuti aytganlar bironta sahih hadis kelmagan nechi metr bo'lishi kerak salla ya'ni yetti metr deydi ba'zilar o'n to'rt metr bo'lishi kerak ekan deydi bunaqa birontasiga dalil yo'q muhimi boshida bir bunday latta o'ralib turishi hu salla og'ziga ham ko'piga ham dalil yo'q narsani keyin shuningdek sallani fazli haqida ham bironta sahih hadis yo'q salla kelyapti uni inkor qilmaymiz salla kiygan haqiqatdan rasululloh kelganlar sahobalar kilganlar salla urf bo'lgan ularda lekin shuni bilini abu jahl abu lahab ham kelgan uni maxsus bir fazliga shuning uchun birorta sahih hadis kelmagan yo zaif yo to'qima sallani fazli haqida kelgan hadislar jumladan ko'pchilikda mashhur masalan nasak dayraida kelgan ibnmardan nafl namoz yoki farz namoz salla bilan bo'lsa yigirma besh namozga teng ekan besalla namozdan yigirma besh daraja ko'p bo'lar ekan juma bilan o'qilingan salla bilan o'qilingan e, juma e, sallasiz yetmishta jumaga teng ekan degan rivoyatlar ibn hajar aytganlar to'qima bu gan umuman rivoyat qilish ham sahih emas degan ya'ni illoki shu to'qimaligini ogohlantirish uchun aytish mumkin degan mumkinan shuning uchun aytyapmiz biz shavkonrh ham to'qima hadislar haqidagi kitoblarida mana shu rivoyatlarni hammasini to'qima rivoyat deb keltirgana ammo bizdagi johil imomlar ana shuni ko'tarib yuradi hadis qolmagandek go'yoki buxoriydagi muslim termiziydagi hamma hadislarni o'qib bo'lgan ummatga yetkazib bo'lgan shu qolib ketgan faqat o'shani chiqib gapirib beradi ana shunaqa qilib o'zini tutadi shuncha sahih hadislar ummatga yetqazilmagan ular qolib ketadida to'qma gapn topib kelib shuni aytib beradi chunki osonda u sahih hadislarni o'qiyapmiz qarang qancha amal qilish kerak bo'lgan narsalar chiqyapti qiyinda u bitta sallamni boshiga kiyib olib keyin yetmishda namoz o'qidim deb yurish o'zini o'zi aldab oson u shuning uchun shayton ularni ma shu tomondan aldab oyai o'n uchinchi bob tilla uzuk karohiyat karoh deganda aytdik harom bizda odamlar o'ylaydigan makruh degan narsa emas bu erkaklarga tilla uzuk harom ya'ni unda hech ixtilof yo'q bir ming yetti yuz o'ttiz yettinchi hadis ali abu tolib roziyallohu sallallohu alayhi vasallam meni tilla uzuk taqishdan ya'ni ipik libos kiyishdan ruku va sajdada qiroat qilishdan va sariq libos kiyishdan qaytardilar sbu hadis hasan sahih hadis bularni hammasini o'tdik sariq libos deganda zafaron m sariq ya'ni ipik haromligi ham shunday rukuda qiroat qilish sajdada qiroat qilish bularni ham o'tdik namoz kitoblarida chunki u yerda tasbeh ta'zim qilinadigan vaqt quron pastga turganda unga nisbatan beodoblik bo'ladi ko'sa qiroat qilinmaydi shuning uchun va tilla uzuk hozir mavzumizga tegishli erkaklarga harom bu ittifoq ya'ni ana shuning uchun nikoh to'yida ham boshqa paytda ham tilla uzuk degan gap yo'q bizda bir ming yetti yuz o'ttiz sakkizinchi hadis hafilayi aytadilar men mirob i husayndan aytayotganliklariga guvohlik beraman shu hadisda aytganliklariga deyaptilar na rasululloh sollallohu alayhi vasallam rasululloh tilla bilan uzuk taqishdan qaytardilar shu bobda ali ibn umar abu hurayra moiladan hadis kelgan o'n to'rtinchi bob babu maj kumush uzuk taqish haqida end i bir ming yetti yuz o'ttiz to'qqizinchi hadis anas roziyallohu anhudan nabiy sallallohu alayhi vasallamning kumushlari variq ya'ni kumushdan edi uning ko'zi habashiy edi shu bobda ibn umar uar hadis kelgan bu hadis hasan sahih g'arib hadis ya'ni uzukni o'zi kumushdan ko'zi bo'lsa habashiy edi degani buni ikki xil ma'nosi bor ba'zi aytganki habashistondan keltirilgan bo'lgan ko'zida ko'zini toshi uzukni ko'zi ya'ni ba'zilar aytganki ko'zi habashiy edi deganda u kumushda de. faqat o'sha uzukni ko'zi habashlar tomonidan ishlov berilgan kumush bo'lsa ham o'sha shunaqa edi muhammad rasululloh yozilgan bo'lganda o'sha şu, habashlar shunaqa qilib yozib bergan deyishgan bunday deyishimizni sababi hozir keyingi rivoyatda keladi ko'zi o'zidan edi degan ko'zi uzuklarini o'zidan edi deyilgan o'sha de, bu degani kumushdan edi degani chiqadida ana shuning uchun bu tafsirda aytyapmiz agar birinchi tafsirda aytsak ko'zi habashdan keltirilgan munchog'i bor edi ko'zida degan tafsirda aytsak unda bu ko'zi o'zidan edi hadis bilan jamlash uchun u boshqa edi bu boshqa uzuk edi deyishga de, to'g'ri keladi de. ya'ni ko'zi o'zidan bo'lgani boshqa uzuk bu kumush bo'lgan ko'zi habashdan keltirilgan edi degani boshqa uzuk uni ko'zi habashdan bo'lmagan uni ko'zi munchoqlik bo'lgan ya'ni o'sha uni ko'zi habashdan bo'lgan munchoqlik bo'lgan ammo habashdan keltirilmagani bo'lsa o'zidan edi kumushdan bo'lgan ya'ni hozir mana bu hadis keladi keyingi bobda o'n beshinchi bob mayustahab foil xotim uzukni ko'zida nimalar mustahab nimadan qilish kerak ko'zini ya'ni bir ming yetti yuz qirqinchi hadis anas roziyallohu anhudan rasulull rasulullohni uzuklari kumushdan edi ko'zi ham undan edi termiz aytyapti ushbu hadis hasan sahih g'arib hadis ana shu joyida muammo mana hozir kumushdan deyilyapti uzukni endi ko'zi ham o'zidan deganda zohiriga zohirga olsak ko'zi ham kumush edi degan gap chiqadi yuqoridagi ko'zi habashistondan kelgan edi degan bilan qanday jamlaymiz shuni aytdik agar bu ikkalasini ham bitta uzuk desak ikkalasini ham o'sha kumushdan ko'zi faqat o'sha kumush ko'zga ham habashstonda ishlov berilgan bo'lgan muhammad rasululloh uhadrasulullohy agar bu ikkalasi boshqa boshqa uzuk desak ko'zi o'zidan edi degani de bitta kumush ko'zlik uzuk a habashdan kelgan degani boshqa uzuk bo'ladi ko'zi kumush bo'lmagan boshqa bo'lgan o'n oltinchi bob babu maja uzukni o'ng qo'lga taqish haqida bir ming yetti yuz qirq birinchi hadis ibn umar roziyallhu anhuda nabiy sallallohu alayhi vasallam tilladan uzuk qildilar uni o'ng qo'llariga taqdilar so'ngra minbarda o'tirdilarda men mana bu uzukni o'ng qo'limga taqqan edim dedilarda so'ngra otibyubordilar odamlar ham uzuklarini otib yubordi shu bobda ali jobir abdulloh jafar ibn abbos oysha anaslardan hadis kelgan hadislari hasan sahih hadis bu nofi ibn umardan deb rivoyat qilgan bir qancha yo'llardan kelgan uh, lekin bir rivoyatlarda shu o'ng qo'liga taqqandilar o'shani deb kelmagan ekan muhimi bor o'ng qo'llariga taqqanliklari ham endi hozir tilla uzuk taqayotganlilari bu qaytariqdan avval bo'lgan qayerda rasululloh tilla uzuk taqdilar deb kelsa bilingki qaytariqdan avval bo'lgan shuning uchun ham keyin mana otib yuboryaptilar odamlarni ko'z o'ngida otiboyaptilar bir chekkaga odamlarbilmaydigan qilib emas toki odamlar ko'rsin shuni bekor qilinganligini ya'ni qaytarilganligini shuning uchun hammani ko'z o'ngida otorailar odamlar ham otib otoryapti rasulullohga qay darajada bo'ysunganliklaridan dalil bo'lmasam olaylik uni ertaylik sotaylik e, ayollarga beraylik deb o'tirishmagan otdilarmi otdilar ottular. tamom mana yani shunday bo'ysunish kerak shariatga bu dunyo qadrsiz mo'minga o endi endinima bo'lganda ham uni qo'llariga taqqan bo'lgan ekanlarmi o'shani bu mansuh bo'lmagan tilla mansub bo'lgani bilan shuning uchun uni qo'lga toqish joizligi balki afzalligi chiqadi chap qo'lga taqqanliklari ham kelgan lekin bilamiz rasululloh ko'p ishlarda o'zi o'ng qo'lni afzal ko'rganlar shuning uchun o'ng qo'lga taqish afzalroq soat taqqanda ham asli ijozat xohlang chapga taqing xohlang o'ngga taqing lekin ko'pincha rasululloh o'ng qo'lni afzal bilganlar o'ngga taqqan afzalroq chap qo'lga taqishlikni yana bir yoqimsiz tomoni uzukni masalan inson chap qo'l bilan istinjo qiladi uzuk endi har xil shakllari bo'lsa orasiga najos kirib qolishi mumkin yechib qo'ymasa uni shuning uchun ham o'ng qo'lga taqqan afzal abu dovudda o'ngga ham chapga ham taqsa bo'laveradi deb kelgan shuning uchun bizam qaytariq demaymiz joiz afzalini aytdik o'ngga taqqan de bir ming yetti yuz qirq ikkinchi hadis solit ibn abdullah navfal aytadilar men ibn abbosni o'ng qo'llariga uzuk taqayotganini ko'rdim o'ylaymanki o'shanda aytgandi ibn abbos men rasululloh sallallohu alayhi vasallamni o'ng qo'llariga uzuk taqayotganliklarini ko'rganman demak mana bu ham o'sha o'ng qo'l afzalligiga dalil bu hadis hasan sahi hadis buxoriydan ham shun qilyapti bir ming yetti yuz qirq uchinchi hadis jafran muhammad otasidan hasan husaynlar chap qo'llariga uzuk taqar ekanlar bu hadis ham hasan sahih hadis deyapti endi qarang bizga rasulullohdan o'ng qo'l deb keldi hasan husayndan chap qo'l deb keldi mayli hasan husaynni yomon ish qilgan demaymiz lekin ergashishga kim sizlarga rasulullohda chiroyli o'rni bor deyd afzali shuning uchun aytdik o'ng qo'l hasan husaynni o'rna sizlarga demaganku endi ularni bilmadik bir tabili bo'lgan joiz deb ko'rsatib bermoqchi bo'lgandir chap qo'lga taqishgan degan bir ming to'rt yuzi bir ming yetti yuzi qirq uchinchi hadis hamba layisalom aytadi men ibn abu rofiyni ko'rdim o'ng qo'llariga o'ziga taqardilar u kishidan bu haqida so'rasam aytdilarki men abdullom jafarni o'ng qo'liga taqqanligini ko'rganman dedi abdulloh jafar aytdilarki men naiy sallallohu alayhi vasallam ham xudi shundiy o'ng qo'lariga taqardilar ded ko'rdim nimai faqat nabiy sallallohu alayhi vasallam ham o'ng qo'liga taqardilar deyapi muhammad ismoil buxoriy aytyapti mana shu ham shu nabi llayhialam rivoyat qilingan shu bobdagi eng sahih hadis deyapti demak termiziy ham o'sha o'ng qo'lga moyil bo'lyaptida mana buxoriy ham shunga bir ming yetti yuz qirq beshinchi hadis molik aytadilar nabiy sallallohu alayhi vasallam kumushdan uzuk yasadilar unga muhammad rasululloh yozdilar so'ngra aytdilarki l unaqangi naqshni sizlar qilmanglar dedilar ushbu hadis sahih hasan hadis unaqangi naqsh qilmanglar degani ya'ni biror kishi o'sha rasulullohni muhammad rasululloh uzugidaqa naqsh qilishni qaytardilar nega deyilsa chunki rasululloh muhammad rasululloh deb pechatini boshqa podshohlarga maktublar yozganda ishlatganlar endi boshqalar ham qilib olsa o'shani rasulullohnikiga aralashib ketishi mumkin shuning uchun qaytarganlar u haligi hujjatlarni soxtalashtirishdek bo'lib qoladida u endi bilamizki hozir unaqa muhr yo'q hech qayerda hech kim ishlatgani yo'q uni shuning uchun uni qilish joiz bo'laveradi yana bu xuddiki haligi nimaga o'xshaydi rasululloh sallallohu alayhi vasal biror kishi abul qosim deb kunyalanmasin deganlar sabab rasululloh tirikliklarida abul qosim bo'lgan kunyalari abu qosim deb chaqirishsa rasululloh qaraganlar meni chaqiryapti deb o'yladi keyin yo'q sizni nazar tutganim yo'q deyishgan rasululloh ovora bo'lib qolganlar shuning uchun abu qosim deb kunyalanmasin yoki bir odam abu qosimdan eshitdim desa rasulullohdan eshitdim deb haligi odamni gapi rasulullohni gapidek bo'lib hadislarga aralashib ketmasin deganlar ammo rasulullohni vafotlaridan keyin u illatlar ketdiku abu qosim deganda yoki abu qosimdan eshitdim deganda xususan keyingi zamonlarda ya'ni shuning uchun joiz bo'lavergan abul qosimni kunalanish bu ham shunga üzü o'xshaydi deyapmiz hozir uuyni hech kim rasululloh pechat tarzida ishlatmaydi shuning uchun e, o'shanaqa muhr qilish ham joiz bo'laveradi bashart uni avaylash kerak noo'rin joylarga hojatxonaga istin boshqa joyga tushmaydigan qilish kerak yani ko'pincha odamlar o'ziga taqib uni hurmatini qilmaydi keyin mana shunaqa chiroyli bir muhrlarni qo'yib oladida o'zicha hojatxonaga ham kirib ketaveradi sizjoy ham qilaveradi bu qaytariladi bu narsa rasululloh yechib qo'yganlar hozir keladi bu bir ming yetti yuz qirq oltinchi hadis anasi aytadilar kanr rasululloh sollallohu alayhi rasululloh sallallohu alayhi vasallam xologa hojatga ya'ni kirsalar uzuklarini yechib qo'yardilar ochiq dalil bu hamda rasululloh yozuvi bilan hojatga kirilmaydi u dalilki har qanday shunaqa ollohni rasulullohni ismlari qur'on so'zlari oyatlar hadislar bo'lgan narsalar bilan hojatxonaga kirilmaydi endi kimdir telefonlarda aytadi telefonlarda aytdik ekranda ko'ringani yo'qmi u yozuv hukmida bo'lmaydi ui miyasida elektron tarzda turgan ma'lumot u hech qanaqangi oyat yoki hadis hukmida emas aks holda miyamizda ham qur'on bor o'zimiz ham kirib kallamiz tashqarida turishi kerak bo'lib qolardi hech kim unaqa demaydiku to'g'rimi shunga o'xshash bunaqa telefonlarda ham ekranida turgani yo'qmi ko'ringani yo'qmi unda hech qanday yomonligi yo'q termiz aytadi bu hadis hasan g'arib hadis endi mana o'n yettinchi bob yana shu uzik naqsh haqida ekan uzikni naqshi haqida bir ming yetti yuz qirq yettinchi hadis anas molik muhammadun satr va rasulun satr vaollohu byloh alayhi asallamni na uziklarini naqshi bir satr bir qator ya'ni satr degani muhammad bir qator rasul bir qator olloh edi ya'ni bunday tepadan pastga qarab birinchi qatorda muhammad o'rtada rasul pastida olloh yozuvi bo'lgan ushbu hadis anas hadislari hasan sa g'arib hadis bir ming yetti yuz qirq sakkizinchi hadis anas roziyallohu anhu aytadilar nabiy sollallohu alayhi vasllamni uzuylarining naqshi uch qator edi muhammad bir qator rasul bir qator olloh bir qator muhammad ibn yahyo degan roviy hadisida shu uch qator degan joyi kelmagan ekan lekin yuqoridaa keldi bu rivoyatlarda shu ma'no bor bori temiz aytyapti shu bobda ibn i ham hadis kelgan endi ibn battol aytganlar bu degani uch qator bo'lishi kerak ekan bir qator bo'lgandan shu afzal ekan degani chiqmaydi bundan degan chunki bu uziyni hajmiga sig'ish uchun shunaqa qilgan bo'lgan rostdanda buni uzunasiga bir qator qilib yozish uzuygi ustiga qiyinku bu sig'maydi ya'ni shuning uchun bunday eniga ko'ndalangiga qilib yozilgan bo'lgan ya'ni chunki shunaqa qilib pasma qatorma qator qilib yozganda dumaloq yoki to'rtburchak bo'lib sig'adida uzuni ko'ziga ya'ni bir qator qilib uzun qilib yozib qo'ysa sig'maydi u ibn hajar ham shunaqa deganlar mana shunaqa sig'ish uchun qilingan ish ayni shunday bo'lishi kerak ekan degani emas shuning uchun aytdik yuqoridagi ma'nodan ya'ni o'sha bir jamoat chiqib bayron o'rtasiga shu rasulullohni muhrini qilib yozib qilib ana aytdikki bu haq ekan bular shu ergashgan ekan bular degan narsa chiqmaydi bitta qatorda yozib olish bilan ya'ni endi bir rivoyatda kelgan anas roziyallohu anhudan raslullohni uzuylarida la ilaha illalloh muhammad rasululloh yozilgandi deyilgan endi bu bir qator gap bo'lib ketadi buni lekin mana zaif deyilgan rivoyat shoz deyilgan ya'ni boshqa sahih rivoyatlarga teskari endi kimdir aytishi mumkin hozir muhammad birinchi qator olloh e, rasul ikkinchi qator olloh uchinchi qator bo'lyaptida rivoyatda zohirda shunaqa bo'ldiku olloh lahzijaa pastga tushib qolyaptiku hozir tepada muhammad bo'lib qolyapti sallallohu alayhi vasallam bu joizmi bu ish desa ana shundan shubhalanib ba'zi robiylar nima degan aksi tartib degan tepada olloh o'rtada rasul pastda muhammad degan lekin bu to'g'ri emas yuqoridagi rivoyatni zohiridan tepada muhammad o'rtada rasul pastda olloh bu hech qanaqangi olloh lafzi jalolani orqaga pastga qo'yish emas chunki tartib shunaqada aks holda hozir olloh rasuli muhammad bo'lib qoladi agar ular aytgandek desak olloh Muham rasuli muhammad xuddiki olloh muhammad alayhissalomni elchisidek bo'lib qoladi bunday tepadan pastga qarab o'qiganda to'g'ri bo'lishi uchun bu shunaqa qilingan muhammad rasululloh deb hech ollohni ismidin rasulullohni ismini tepaga chiqarib qo'yish emas bu aks holda bunday o'zi yozishda ham o'ngdan chapga qarab yozganda muhammad rasululloh deganda birinchi muhammad keyin rasul keyin olloh turadiku unda unda on ham oldiga o'tkazib qo'yishimiz kerakolloh lafzini orqaga o'tib qoldi deb hech kim kimunay de demaydiku ki? shuning uchun o'sha şey tartib to'g'ri muhammad rasul alloh endi keyin nima bo'lgan bu uzuk bu buxoriy musnda keladi rasululloh saollallohu alayhi vasallam shu kumush uzuklari hayol de rasululloh dedi keyin abu bakrga o'tgan keyin umarga o'tgan keyin usmon roziyallohu anhuga o'tgan oxiri kishini qo'lidan arish deb nomlangan quduqqa tushib ketgan yo'q bo'lgan shubilan buni ulamolar o'sha şey, fitnalar boshlanishligiga ham alomat deb ishora olgan undan mana oh, shu yerda to'xtaymiz keyingi bob o'n sakkizinchi bob suratlar haqida ekan bir ming yetti yuz qirq to'qqizinchi hadisdan inshaalloh davom ettiramiz allohu alam